Respublikamız boylab 10760 ta saylov uchastkasi tashkil qilingan bo'lib, ularda saylovchilarning salomatligini muhofaza qilgan holda xavf-xatardan xoli, karantin talablariga muvofiq ovoz berish uchun barcha sharoitlar yaratildi. Saylov uchastkalari eng ko'p joylashgan hudud Farg'ona. Ushbu viloyatda jami 1203 ta saylov uchastkasi tashkil qilingan. Eng baland nuqtada joylashgan saylov uchastkasi Qashqadaryoda, eng chekka hududdagisi esa Qoraqalpog'istonda joylashgan. Mamlakatimiz viloyatlarda bo'lib o'tgan jarayonlar haqida muxbirlarimiz xabar beradi. 9-chi Surxondaryo saylov okrugida ham O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi yuqori saviyada saylov qonunchiligi asosida tashkil etildi. Mamlakatimizning janubiy qismi hisoblangan Surxondaryo viloyati qo'shni Turkmaniston, Afg'oniston va Tojikiston respublikalari bilan chegaradosh viloyatda ko'p millatli xalq istiqomat qiladi. Viloyatda O'zbekiston Respublikasi fuqaroligini olgan 8685 nafar yurtdoshimiz ushbu muhim siyosiy tadbirda ilk bora ishtirok etishdi. Ular orasida Yangiobod mahallasida istiqomat qiluvchi Shamanovlar oilasi ham bor. Oila a'zolari erta tongdan mahalladagi 209-chi saylov uchastkasiga kelib, prezidentlik saylovida ishtirok etishdi. Saylov jarayonlarida birinchi marotaba qatnashayotgan Abdurazzoq akaning hayajoni cheksiz. 2021 yil men uchun esda qolarli voqealarga boy bo'ldi. Menga O'zbekiston Respublikasi fuqarolik pasporti berildi. Yoshim 54 ga kirganda yuksak ishonch bilan, men o'zgacha hayajon bilan fuqarolik pasporti bilan ko'tarinki kayfiyatda saylovda ishtirok etdim. Men ishonaman, tanlagan nomzodim yurtimizning ravnaqi hamda xalqimizning hayotini yanada yuksaltirishga katta hissa qo'shadi degan umiddaman. Saylovchilar orasida sharobotlik 107 yoshni qarshilagan shuhrat medali sohibi Soyib momo ham bor. Undagi shijoat ko'pchilikka o'rnak. Men 107 yoshga kirib, bugun saylovni eshitib, uyda o'tirgim kelmay, saylovga keldim. Saylovga ovoz beraman deb. Yurtimizning kelajagini o'ylagan inson uchun ovoz berdim. Viloyatda ochiqlik va shaffoflik asosida o'tkazilgan saylov jarayonlari mahalliy va xorijiy kuzatuvchilar nigohida bo'ldi. Ich bin jetzt den dritten Tag hier in Termes. Ich bin gekommen aus Deutschland. Men Germaniyadan O'zbekistonga xalqaro kuzatuvchi sifatida tashrif buyurdim. Men ilgari parlament saylovlarida ham ishtirok etganman. Juda ham yaxshi tashkil etilgan. Eng quvonarlisi, mazkur saylovda ayollarning komissiya tarkibida bo'lishi meni juda xursand qildi. Saylovlarga juda yaxshi tayyorgarlik ko'rilgan. Saylovchilar bilan bu suhbatda bunga yana bir bor guvoh bo'ldim. Saylovning ochiq va oshkoralik tamoyillari asosida o'tkazilayotgani ham katta ahamiyatga ega. Aytish kerak, bu yilgi saylov jarayonlari pandemiya sharoitida o'tayotgani inobatga olinib, saylov uchastkalarida barcha zarur tibbiy shart-sharoitlar yaratildi. 24 oktyabr O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi kuni 18 yoshdan yuqori bo'lgan yurtdoshlarimiz o'zi munosib deb bilgan nomzod orqali yangi O'zbekistonning kelgusi 5 yillik taraqqiyot davri uchun ovoz berdilar. Ushbu muhim siyosiy jarayon Toshkent viloyatida ham ko'tarinki ruhda va uyushqoqlik bilan kechdi. Karantin talablariga muvofiq va yetarlicha sharoitga ega viloyatdagi barcha 963 ta saylov uchastkasi ertalabki soat 8 dan kech soat 20:00 ga qadar saylovchilar uchun ochiq bo'ldi. Nurafshon shahrida yashovchi Zavra Nugayeva 86 bahorni ko'rgan. Shu yoshiga qaramay 15-chi saylov uchastkasiga tashrif buyurib, o'zi munosib deb bilgan nomzodga ovoz berdi. Yoshlar uchun haqiqiy ibrat maktabi. Chirchiq shahridagi 651 sonli saylov uchastkasidamiz. Bu yerda ro'yxatga olingan barcha saylovchilar konstitutsiyamizda belgilab qo'yilgan ovoz berish huquqidan foydalangan holda o'z fuqarolik burchini ham ado etdilar. Chunki saylovlarda ishtirok etish nafaqat mamlakatning yaqin 5 yillikdagi istiqbolini belgilashdagi imkoniyat, balki katta mas'uliyat yuklashini ham amalda namoyon etdilar. Saylov uchastkalariga tashrif buyurgan xalqaro kuzatuvchilar orasida hamkasblarimizni ham uchratdik. Kurshad Zorlu nafaqat Ankaradagi Hoji Bayram Veli universiteti professori, balki Xabar Turk telekanali jurnalisti hamdir. O'zbekistondagi siyosiy jarayonlarga befarq bo'lmagan qardoshimiz Turkiya uchun navbatdagi reportajni tayyorlab bo'lganidan so'ng suhbatga tortdik. Seçimler görebildiğimiz kadarıyla. Saylov jarayonida ko'rganlarimiz shundaki tartib, intizom va faollik mavjud. Bundan tashqari hech qanday qonun buzilish holatlarini uchratmadik. Xalqdan kuchli dastak olgan nomzod albatta g'olib bo'ladi. Bugungi siyosiy jarayonni men nafaqat O'zbekiston kelajagi uchun muhim tadbir deb bilaman, balki Turkiya va butun turk dunyosi uchun ham katta ahamiyatga ega bo'lgan voqea deb hisoblayman. Saylov uchastkalarida ovoz beruvchilar uchun yetarlicha shart-sharoit yaratilgan. Bu albatta bizni mamnun etdi. Saylov uchastkasida hozirgina tayyorlagan reportajimni Xabar Turk telekanali orqali efirga uzatdim va shu asnoda gazetaga ham maqola yozaman. 2017 yilga qadar
kadar Türkiye'de parlamenter tizim mavjud edi. O'sha yildan boshlab bizda ham davlat rahbarini xalq saylaydigan bo'ldi. Demak, davlatlarimizni ayni tizimi o'xshash. O'zbekistonning saylov tizimi yil sayin takomillashib bormoqda. В восторге, как у вас здесь выборы проходят? Мен жуда хайраттаман. Сайлов жараёни юқори даражада ташкил этилган. Мана шу воқеликнинг гувоҳи бўлганимдан хурсандман. Барчаси демократик талабларга жавоб беради. Пандемик вазият ҳисобга олиниб, барча карантин талабларга риоя этилган. Сайлов участкаларига кела олмайдиганлар учун ҳам сайёр овоз бериш жараёнлари ташкил этилган. Сайлов участкасидан олис ҳудудда яшайдиганлар учун эса автотранспорт воситалари ажратилган. Овоз бериш жараёнлари очиқ, ошкора ва шаффоф. Сайлов участкаларига tashrifim davomida oddiy insonlar bilan ham muloqotda bo'ldim. Ular katta mamnuniyat bilan o'z fuqarolik burchini ado etdilar. Niderlandiyada ham saylov tizimi shunga o'xshash, ammo farqli tomoni shundaki, O'zbekistonda saylovchilar uchun ko'proq qulayliklar yaratilgan. В Нидерландах, ну, почти такова же, просто что отличается, что здесь в Узбекистане создано намного лучше удобства. Farg'ona viloyatida ham O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida ochiqlik, oshkoralik tamoyillariga amal qilingan holda har bir nomzod uchun teng imkoniyatlar yaratildi. Viloyatdagi 1203 ta saylov uchastkalarida jami 2,284,519 nafar saylovchining elektron ro'yxati shakllantirildi. Pandemiya sharoitida barcha saylov uchastkalarida tibbiy sanitariya punktlari faoliyat yo'lga qo'yildi. Viloyat okrug saylov komissiyasi tomonidan onlayn tarzda saylov uchastkalari muntazam kuzatib borildi. Saylovda el yurtga xizmati singan, xalq mehrini qozongan, davlat va jamiyat rivojiga munosib hissa qo'shgan, Farg'onaning dong'ini dunyoga tanitayotgan turli soha vakillari ham alohida faollik ko'rsatishdi. Oldingi saylovlarga nisbatan bu saylovlarimizda juda katta o'zgarish. Mana keyingi 5 yillikni oladigan bo'lsak mamlakatimizda bu bo'layotgan bunyodkorlik, obodonchilik, xalqimizga bo'layotgan g'amxo'rliklarning cheki yo'q. So'x tumanidagi yashovchi 101 yoshli Mirzojon Xo'jamov ham o'z siyosiy tanlovi bilan saylovning faol ishtirokchisi bo'ldi. Ovoz berishim kelajak uchun bu. Xalqimizni yana taraqqiy etishi, yoshlarni o'g'ilishi, mamlakatni tinchligini bo'yligi, xalqning salomatligi uchun bu. O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovining xalqaro me'yorlar va milliy qonunchilik tamoyillari asosida kuzatib borish uchun mustaqil davlatlar hamdo'stligidan 16 nafar, Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosining 24 nafar xalqaro kuzatuvchilari missiyasi Farg'ona viloyatidagi ovoz berish jarayonlarini bevosita kuzatib borishdi. Prezident saylovi har doim muhim siyosiy tadbirlardan biri bo'lib kelgan. O'zbekiston so'nggi yillarda xalqaro maydonda siyosiy va iqtisodiy taraflama rivojlanyapti. Men bu yerda bo'lib yuqori o'sish sur'atlariga guvoh bo'lmoqdaman. Yuqorida aytganimdek, bugungi muhim siyosiy jarayonlarda kuzatuvchi sifatida saylovchilarning faol ishtirok etayotganini ko'rdim. O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi Andijon viloyatida ham qizg'in tayyorgarlik ko'tarinki ruhda tashkil etildi. Saylov kodeksiga muvofiq Andijonda 1,803,573 nafar fuqaro saylovchi sifatida ro'yxatga olingan. Saylov kuni uchastkaga kela olmaydigan nogironligi bor yurtdoshlarimiz ham alohida e'tiborda bo'ldi. Saylov uchastkalari a'zolari tomonidan ular xonadonida bo'linib, fuqarolarga konstitutsion huquqlaridan foydalanish imkoni yaratildi. Shuningdek, sog'liqni saqlash muassasalarida davolanayotgan bemorlar ham ovoz berish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Muhim siyosiy jarayon O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi Qashqadaryoda ham ko'tarinki ruhda amalga oshirildi. Erta tongdan boshlab saylovchilar o'z fuqarolik burchini ado etish uchun saylov uchastkalariga tashrif buyurishdi. Jumladan O'zbekistonning eng baland nuqtasi joylashgan Ko'l qishlog'ida ham fuqarolarning emin-erkin ovoz berishlari uchun shart-sharoit yaratildi. Viloyat markazidan 210 km, tuman markazidan 90 km uzoqlikda tog'lar bag'ridagi qishloqda saylov uchastkasi tashkil etilib, ovoz berish jarayonlari amalga oshirildi. Xuddi shunday viloyatdagi 1000 bitta saylov uchastkasida saylovchilar uchun zarur imkoniyatlar muhayyo qilindi. Ularning barchasi eng muhim jihozlar, ko'rgazmali vositalar, saylov qonunchiligiga oid adabiyotlar bilan to'liq ta'minlandi. Saylov jarayonlari qonunchilik normalariga va shuningdek karantin talablariga qat'iy amal qilingan holda tashkil etildi. Yana bir muhim jihati 2016 yildan hozirgi kunga qadar Qashqadaryo viloyatida istiqomat qilib kelayotgan 4000 ga yaqin fuqaro O'zbekiston Respublikasi fuqaroligi berilganligi munosabati bilan saylash va saylanish huquqiga ega bo'lishdi. Ular ham istiqlolning kelgusidagi istiqbolini belgilab berishda munosib hissa qo'shdilar. Oilamiz bilan mana pasport oldik. Buni kelmadan aytib bo'lmaydi endi. Juda xursandmiz. Mana 30 yildan beri orzu qilib, biz ham fuqaro bo'layik deb
92 yıl köşüp geldi böyle hiç kanday saylovga katnaşkanımız yok idi. Saylovga katnaşkanımızdan xursanmız. Xorazm viloyatida ham ertalab soat 8 dan boshlangan ovoz berish jarayonlari kun bo'yi davom etdi. Viloyatdan 1,067,090 nafar saylovchi ro'yxatga olingan. Tuproqqala tumanidagi Sarumoy mahallasi Xorazm viloyatining eng chekka hududlaridan biri. Asosan turkman millatiga mansub aholi istiqomat qiladigan mahallada yashovchi Bayram Gulmamit Berdiyeva uzoq yillar fuqaroligi bo'lmagan. Yaqinda ana shu baxtga muyassar bo'ldi va ilk bora saylovda ishtirok etmoqda. O'zbekiston Respublikasini 14 yildan beri shu yerda kelmoq tushdim, yashayin. Fuqarolik pasportim yo'qdi, yaqinda 3 oy oldim. Shu fuqarolik pasportim oldim. Menga deyin saylov ilkinchidek natija etdi. Men shu pasportim uchun O'zbekiston davlatini, O'zbekiston xalqiga minnatdorlik bildirgan. Bu beganchilik gunimi so'zlar bilan ta'rif etmek menga qattiq qiyin. Munosib nomzodga ovoz berdim. Saylov kodeksiga muvofiq soat 20 da barcha saylov uchastkalarida ovoz berish ishlari yakunlanib, belgilangan tartibda xalqaro va mahalliy kuzatuvchilar ishtirokida sanash jarayonlari bo'lib o'tdi. 1-chi Qoraqalpog'iston saylov okrugi tarkibida tashkil etilgan barcha 656 ta saylov uchastkalarida bugungi ovoz berish jarayonlari aytish mumkinki, nafaqat uyushqoqlik, balki saylovchilarning yuqori faolligi bilan o'tdi. Ovoz berishda ishtirok etayotgan yurtdoshlarimiz bugun vatanimiz taraqqiyoti, uning kelgusida jahon hamjamiyatida egallaydigan o'rni aynan o'zlariga bog'liq ekanini juda yaxshi his qilishadi. O'zim tanlagan kandidatga dovuş berdim. Saylov uchastkasindagi sharoit o'g'ada yuqori, har bir partiyadan baqlovchilar ham o'tirdi. Buning bari shulkumlashtirilgan jumislarning yuqori o'rinda ekanini anglatadi. Mamlakatimizning barcha joylarida bo'lgani kabi, Qoraqalpog'istonning eng chekka hududlarida ham ovoz berish huquqiga ega bo'lgan aholining barcha qatlamlarining ovoz berishda ishtirok etishi uchun yetarli sharoitlar yaratildi. Saylovga 3 kun qolganda muddatidan oldin ovoz berish jarayonlari yakunlangan bo'lsa, bugun uchastkasiga kelib o'z xohish irodasini namoyish eta olmaydigan fuqarolarning uylariga uchastka saylov komissiyalari a'zolari borib, ularning saylovda ishtirokini ta'minladi.